Shu yerda turgan hamma сочный мощный ko'ylaklarimiz 99 ming. To'g'ri eshitdinglar. Faqatgina bitta sharti bor. Bizga obuna bo'lgan bo'lishingiz shart. Ikki xil modelda bu yerda ko'ylaklarimiz bor, qizim, men sizga ko'rsataman. Bitta modelimiz mana shunaqa keng, to'la to'kis, qomati umuman bilintirmay turadi. Ikkinchi modelimiz endi shunaqa shirinchigina bo'lib turadi. Bu ko'ylaklarimiz materiali Prada, qizlar, super sifatda, вообще zo'r, qizlar, четкий качество da ishlangan, keng, to'la to'kis, materiali ayvasatib tikilgan. Даже bo'y baland qizlarimizga ham bemalol to'g'ri keladi. Bu ko'ylaklarimizni hammasiga butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz mavjud. Faqatgina bizga obuna bo'lib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Xo'p, mana bunaqa keng modelimiz 58 размер gacha to'g'ri keladi. A endigi modelimiz bo'lsa 52 размер gacha to'g'ri keladi. Yarashibdi yangi ro'moling, yarashibdi yuzdagi holing, yana ortibdi chiroying. Yarashibdi yangi ro'moling, yarashibdi yuzdagi holing, yana ortibdi chiroying. Oh, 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 oh. Bizga obuna bo'lib, tez заказ berishga ulgurib qolinglar. Manzil bilan tushuntirib o'taman. Beruniy metro, shundan mo'ljalimiz Foyda to'yxona. Hamma hammanglarni kutib qolaman. 99 ming скидка mizga ulgurib qolinglar. O'zgaribdi ko'zlar rangi, qo'shimcha kipriklar jangi. Tushimmi yo o'ngimmi bu? Bir ko'rishda qoldim gangib. Yaltiraydi ko'zlari munchoq, yarashibdi yangi taqinchoq. Ko'ylaklari buncha uzun, yorimmi bu yoki qo'g'irchoq?